17-dekabr kuni karantin cheklovlariga qaramasdan Москвада ishlab kelayotgan muhojirlar farzandlari uchun Yangi yilga bag'ishlangan xayriya tadbiri bo'lib o'tdi. Moskva shahri va viloyatidagi kam ta'minlangan va ногирон farzandlar uchun tashkillashtirilgan bayramda Rossiya va Ўзбекистон shou-biznes vakillari o'z chiqishlari bilan yosh bolakaylarni xursand qilishdi. Я не делю детей на наших, не наших, мигрантов нет. Дети они все цветы жизни, наше украшение планеты, да, и я поздравляю всех непременно с этим замечательным новым 2021 годом. Я верю, что это будет лучший год, чем вот этот 20-й. Мы прожили его кое-как ужасно. Байрамга келган bolalar orasida ozodlik lavhalari qahramonlarini ham ko'rish mumkin bo'ldi. Archa atrofiga yig'ilgan muhojir farzandlari o'z tilak istaklari bilan bo'lishdi. Yangi yilda nima xohlaysan? Bu yil o'tgan yilgidan nima bilan farq qildi? O'tgan yilgidan? Bu yil nima bo'ldi? Koronavirus bo'ldi. Ko'proq uyda o'tirding. Ha, ko'proq uyda o'tirdik. Karantin bo'ldi. Uydan chiqish mumkin bo'lmadi. Hamma maskada yurdi. Shu farq qildi. Bo'ldi. Xayriya kechasi tashabbuschisi O'zbekistonlik Nigora Rahimova bunday tadbirni uyushtirishga nima undagani to'g'risida ozodlikka bularni gapirdi. Biz har yili yangi yilda o'zimizni farzandlarimizni yig'ib, endi birovni farzandi bo'lmaydi, hamma farzandlar o'zimizniki. Yig'ib, chiroyli bayram o'tkazib yuramiz. Balki bundan ham ko'p bolalarni yig'ishimiz mumkin edi, lekin pandemiya sharoitida biz ko'p bolalarni yig'ishga qo'rqdik. Cheklov bo'lgani uchun endi bayram uchun yana ikkita planimizda мероприятие bor, chunki hamma bolalarni taklif qila olmadik. Aytish joizki, bu muhojirlar farzandlari uchun tashkillashtirilayotgan birinchi xayriya tadbiri emas. Bundan bir necha oy oldin musofir bolalar uchun yordam kechasi uyushtirilgandi. Moskva shahrida muhojirlikda yashab kelayotgan O'zbekistonlik Xofiz Elmurod Ismatov shu tadbir tashkilotchilaridan yana biri. U bolalarga atalgan sovg'alar va dasturxondagi noz-ne'matlar uning qo'shiq tanlovlaridan birida olgan g'oliblik puliga sotib olinganini aytdi. O'zi bolajon xalqimiz-ku. Agar o'zimizni farzandlarimizga avval o'zimizni farzandlarimizga orttirib, keyin mana o'zimizni qardoshlarimiz, qardosh xalqlar farzandlarini ham chaqirib, mana bugun dasturxon yozdik, sovg'alar bilan, mana konsertlar bilan o'zingiz guvohi bo'lib turganingiz. Xayriya tadbiriga farzand va nevaralari bilan qatnashgan mehnat muhojirlari o'z yurtdoshlariga yangi yil tabriklarini ozodlik orqali yo'llashdi. 12 nevaram bor, Xudoga shukr. Bittasini olib keldim, o'zim bilan bittasi, qolganlari ota-onasi bilan kelgan. Tashkilotchilarga katta rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin, topganlar faqat yaxshilikka buyurib, ikki dunyo saodatini bersin. Allohim doim qo'llab yursin. Bayramda nechta bola yozib keldi? 4 farzandim. Rahmat, minnatdorman savolingizga. Hammani yangi yil bilan o'tgan tabriklayman. Bundan keyingi 2021 yilda a'lo baholarga o'qishlarni bitirishingizga tilakdoshmiz. Tabriklayman. Rahmat.